Assalomu alaykum. 20-mavzuga doir nisbatan qiyinroq bo'lgan masalalar yechimi bilan tanishib chiqamiz. Xo'p, 7-masala quyidagi berilgan shakllarning nechtasini bitta to'g'ri chiziq bilan ikkita to'rtburchakka ajratish mumkin deyapti. Biz bitta to'g'ri chiziq o'tkazib ikkita to'rtburchakka ajratishimiz kerak mana. Birinchisi ajratildi mana. Mana bu birinchi to'rtburchak, mana bu birinchi to'rtburchak. Birinchisi, bu ikkinchisi. Demak, buni ajratish mumkin ekan. Bu ham xuddi shunaqa. Mana bu yerdan chiziq o'tkazsak, mana bu birinchi to'rtburchak bo'ladi aniqrog'i. Bu ikkinchi to'rtburchak bo'ladi. Demak, buni ham ajratsa bo'lar ekan. Keyingisi, buni endi tomonidan bo'lsak bo'lmaydi. Mana bu ikkita burchakdan bo'lamiz. Mana bu birinchi to'rtburchak, bu ikkinchi. Demak, bu ham bo'lar ekan. Keyingisi mana buni burchakdan o'tkazaman desanglar bitta uchburchak bo'ladi, bitta to'rtburchak bo'lib qoladi. Bitta burchak bitta tomondan kesadigan bo'lsak mana bu bitta to'rtburchak, bu ikkinchi to'rtburchak. Natijada bu ham ajraldi. Keyingisi mana buni o'rtadan ajrataman desanglar, ikkita uchburchak ajraladi. Bitta tomonlardan ajrataman desanglar, bitta to'rtburchak, bitta uchburchak ajralib qoladi. Demak, bu bo'lmaydi. Bo'ldi. Quyidagi berilgan shakllarning nechtasini bitta to'g'ri bilan ikkita to'rtburchakka ajratish mumkin deyapti. Demak, javob 4 tasini bo'ladi. Xo'p, keyingi masala o'ng tomondagi shakldan necha xil usulda chap tomondagi to'rtburchakni qirqib olish mumkin deyapti. Mana buni kesib olishimiz kerak mana bu yerdan. Xo'p, birinchisi mana bu. Bir xil usul. Birinchisi bu ikkinchi usul, bu uchinchi usul, bu to'rtinchi usul, bu beshinchi usul. 5 xil usul bo'ldi hozircha. Endi tikkachasi kesamiz buni. 6, bunisi 7. Bu 8, bu 9. Demak, 9 xil usulda mana bu shaklni kesib olishimiz mumkin bo'lar ekan. Xo'p, keyingi masala sardor dumaloq shakldagi qog'ozni rasmda ko'rsatilgani kabi 3 marta bukladi va ko'rsatilgan yo'nalish bo'yicha qirqdi. Natijada qog'oz nechta qismga bo'lindi? Demak, qirqilgan payt qaranglar. Mana bu yerdan ochadigan bo'lsanglar, qirqilgan chiziq simmetrik buklanadi. Agar qirqilmasa, mana shunaqa ochilish kerak. Lekin bu qirqildi. Demak, bu mana bu chiziq bu yoqqa o'tib qolgan bo'ladi. Endi buni pastga qarab ochadigan bo'lsak, mana pastga qarab tushadi. Demak, bu yoqqa mana bu chiziq bunaqasiga o'tadi, bunisi bunaqasiga o'tadi. Qaranglar endi. Mana bu chiziqlar biz kesganimiz. Bu o'rtadagi qora chiziqlar kesilgani emas, bu bitta. Keyingisi mana bu ikkita bo'lak, bu uchinchi, bu to'rtinchi bo'lak. Demak, jami 4 ta qismga ajraldi ekan. Xo'p, keyingi masala 20-masala TOR to'g'ri to'rtburchak bo'lsa, TOP va POR burchaklarining ayirmasini top deyapti. Xo'p, mana bu 122 gradus ekanligidan, mana buni topishimiz uchun biz 180 dan 122 ni ayiramiz. 8, 7 dan 2 ayirsak 5, 58 gradus chiqadi. 58 gradus bo'lsa, mana bu burchak topishimiz mumkin. Jami 90 gradusdan ayirib tashlaymiz 58 gradusni. 2, 8 dan 5 ayirsak 32. Demak, mana bu so'roq burchagimiz 32 gradus ekan. Demak, bizga TOP burchak chiqdi, 58 chiqdi. POR burchak 32 chiqdi. Ayiradigan bo'lsak 6, 26 gradus ekanligi kelib chiqar ekan. Keyingisi 23-masala. Ikki to'g'ri chiziqning kesishdan hosil bo'lgan AOC va BOD burchaklar mana. AOC, BOD burchaklar yig'indisi 230. Mana bu bilan bu ikkalasi yig'indisi 230 bo'lsa, bo'ldi 230 ni bo'lamiz 2 ga. Teng 115 chiqar ekan. Mana bu 115, bu 115 ekan. BO'sini topyapti, mana buni topyapti. Qarasanglar, mana bu burchagimiz yoyiq burchak. 180 gradusdan 115 gradusdan ayiradigan bo'lsak, 80 dan 10 ayiramiz 70, 5 ayiramiz 65 gradus ekanligi kelib chiqar ekan. Hop, keyingi masala 24-masala. X, Y kesmaga parallel bo'lgan kesmani hosil qilish uchun A nuqtani qaysi nuqta bilan tutashtirish kerak? Demak, biz aytdik, parallel to'g'ri chiziq hosil qilishimiz uchun bitta uchburchak yasab olamiz. Mana bu uchburchak yasab olsak, shu uchburchakni bir xil kattalashtiramiz. Demak, mana bu yerda 3 bor, bu yoqda 1 bor. 3. Mana bu birinchi, mana bu tomondan bu tomon 3 marta katta. Demak, mana bu yerga qaraydigan bo'lsanglar, mana bu yerda 6 ta kesma bor. 6 ta katak bor.
3 marta katta bo'lishi, bu yoqda 2 ta kattaga bo'lishi kerak. 2 ta kattaga bo'lish uchun biz A bilan mana D ni tutashtirishimiz kerak. Bo'ldi. A bilan qaysi nuqtani tutashtirish kerak deyapti? D ni tutashtirish kerak xolos. Xo'p, keyingisi 25-masala. M ni kesmaga parallel bo'lgan kesmani hosil qilish uchun A nuqta bilan qaysi nuqtani tutashtirish kerak? M ni kesma bitta uchburchak asosli ikkita tomoni bir-biriga teng bo'lyapti. Ya'ni bu tomon 2, bu tomon 2. Demak, qaysi A nuqta bilan qaysi nuqtani tutashtiramiz? Demak, mana bu 2 bitta kattalashtirsak, bu yoqqa bitta chiqadi. 2 ta kattalashtirsak 2 ta chiqadi. 3 ta kattalashtirsak 3 ta chiqadi. 4 ta kattalashtirsak 4 ta chiqadi. Mana bu nuqta bilan A nuqta bilan Y nuqta tutashtirib, M ni kesmaga parallel bo'lgan kesma hosil bo'ladi. Keyingisi quyidagi berilgan kesmalarning qaysilari o'zaro parallel deyapti. Parallel bo'lish uchun qaranglar mana. Tomonlar bir xil kattalashi kerak yoki aynan teng bo'lishi kerak. Mana bu kesmaga qarasanglar, M ni kesmaga qarasanglar, bu tomoni 3 ga teng, bu tomoni 1 ga teng. AF kesmaga qarasanglar, bu tomoni 3 ga teng, bu tomoni 1 ga teng bo'ldi. Ikkalasi bir-biriga parallel ekan. Demak, M ni va AF kesmalar bir-biriga parallel ekan. Boshqasi yo'q bu yerda. Keyingisi 27-masala. M ni kesmaga perpendikulyar bo'lgan kesmani hosil qilish uchun A nuqtani qaysi nuqta bilan tutashtirish kerak deyapti. Qaranglar. Buni aytdik. Darsimiz davomida o'rgatdik buni. M ni kesmani o'z ichiga oluvchi to'rtburchakni chizib olamiz mana. Mana bu. Endi AF kesmani o'z ichiga oluvchi bitta to'rtburchak chizib olamiz mana. Mana shu yerda. Aniqrog'i kvadrat. Endi N bilan M tutashtirilgan bu yog'iga, bu yoqda A bilan Y ni tutashtiramiz. Shunda mana bu hosil bo'lgan nuqta, mana bu hosil bo'lgan nuqtada perpendikulyar perpendikulyarlik, ya'ni 90 graduslik burchak hosil bo'ladi, bo'ldi. M N bilan A Y perpendikulyar, demak A nuqta bilan biz Y nuqtani tutashtirsak perpendikulyar chiziqlar hosil bo'lar ekan. 28-masala. Quyida berilgan rasmda qaysi ikkita kesma o'zaro perpendikulyar deyapti. Xo'p, perpendikulyar mana. Mana bu kesmaga rangni o'zgartiramiz. Mana bu kesmaga perpendikulyar bo'lgan kesma bu bo'la olmaydi. Bu ham bo'la olmaydi, bu ham bo'la olmaydi. Hech qaysi bo'la olmaydi. Endi mana bu kesmaga qaraymiz. Mana bu kesmaga qaraydigan bo'lsanglar, buni o'z ichiga oluvchi kvadratcha mana bu. Endi mana bu bilan bu qarama-qarshi uchlarni tutashtiryapti. Demak, bu ikkalasi perpendikulyar. Demak, buni davom ettiradigan bo'lsak, mana bu YD bilan NM ham perpendikulyar. Tamam. Demak, YD bilan MN bir-biriga perpendikulyar kesmalar ekan. Hop, keyingi masala sinf ishdan 29-masala. Quyida berilgan chap tomondagi shaklga o'ng tomondagi shakl qanday birlashtirildi? Shunday birlashtirildiki, natijada to'rtburchak hosil bo'ldi. Demak, to'rtburchak hosil bo'lish uchun biz mana bunaqa tutashtirishimiz kerak bo'ladi, mana. Ya'ni mana buni bu yoqqa qo'yishimiz kerak bo'ladi-da. Bitta burib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana bu shaklni biz bitta buramizda, keyin bu yoqqa joylashtiramiz. Natijada to'rtburchak hosil bo'ladi. To'rtburchak hosil qildik mana. Demak, mana bu F nuqtamiz. Mana bo'yab qo'yish to'rtburchakni, shunda yaxshiroq ko'rinadi. F nuqtamiz pastida, mana bu shaklni pastida, ya'ni mana bu nuqtada turibdi. F nuqta bo'lishi kerak bu. Y nuqtamiz bu tomonida joylashgan, bitta ko'tarilgan. Topib oldik biz. Mana bu nuqtamiz Y nuqta, bu nuqtamiz F nuqta. Ikkalasini tutashtiradigan bo'lsak, mana YF kesma hosil bo'ldi. YF kesmani mana bu uchburchakka to'ldirsak, mana bu tomoni 2 bo'ladi, bu tomoni 1 bo'ladi. Endi qaraydigan bo'lsanglar, bu YF kesmaga parallel emas, mana bu BD. Mana bu ham parallel emas, bu ham umuman parallel emas. Mana bu ham umuman parallel emas. Parallel bo'lgan kesmalarni qaraymiz. Mana bunga qaraydigan bo'lsanglar, buni parallelligini bilish uchun tomonlar bir xil kattalashgan bo'lishi kerak. Xo'p, mana bu yerda qarasanglar, 6 ta bor. Demak, bu yoqda 3 ta bo'lishi kerak, haqiqatan 3 ta. Chunki 6 bo'lsa, mana bu 2 3 marta kattalashgan. Bu 1 bo'lgani uchun bu 3 marta kattalashi kerak. Demak, 3. To'g'ri. Demak, mana bu PS kesma
YF ga parallel ekan. Endi qaranglar, mana bu NM kesbi aynan 2 1 o'lchamdagi uchburchakdan hosil bo'lgan. Ya'ni u mana bu YF hosil qilgan uchburchak bilan aynan bir xil. Demak, PS va MN to'g'ri chiziqlar, ya'ni kesmalar YF ga parallel bo'lar ekan. Xo'p, boshqasi parallel bo'la olmaydi. Xo'p, mavzuga doir testdan 8-misol bilan tanishamiz. Soat 15:30 bo'lganida uning soat va minut mili orasidagi burchakni toping deyapti. Xo'p, qaranglar. 15:30 bo'lsa, mana bu soat mili 3 bilan 4 ni o'rtasida bo'ladi. O'rtasida bo'ladi, qaranglar. Mana bu 12dan boshlab bir marta to 12 ga aylanib kelish uchun 12 ta oraliq bosib o'tilish kerak. 12 ta oraliq 360 gradusga teng bo'lsa, 12 ga bo'ladigan bo'lsak, bitta oraliqni o'lchov birligi 30 gradusga tengligi kelib chiqadi. Endi bitta oraliq o'lchov birligi 30 gradus bo'lsa, mana bu yerda yarimta oraliq bor. Yarimta oraliqni topishimiz uchun 30 gradusni 2 ga bo'lamiz. Bu 15 gradus bo'ladi. Endi 15 gradusga qo'shamiz mana bu bitta oraliqni 30 gradusni, qo'shamiz yana bitta oraliqni 30 gradusni. Bo'ldi, jami 75 gradusga teng bo'ladi. Bu bizda C javob. Demak, mavzuga doir qiyin misollarni tushuntirishimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.